Assalomu alaykum, hurmatli kanal obunachilari va o'quv markazi o'quvchilari. Sizlar bilan birgalikda Nasiba Sevgining English Through Reading kitobi asosida olib borilajak darslarni o'rganishni davom ettiramiz. Bu galgi mavzumiz The Will to Live, yashash uchun istak yoki yashashga bo'lgan istak mavzusi. Darsimiz Ananasiga muvofiq avval ushbu matnning audiosini tinglab olishimiz kerak. The will to live, a very old lady who had devoted her life to pioneer work in education, once told about a dangerous illness she had suffered in her middle years. She lay hovering between life and death, in the twilight of half-surrender, when she overheard two of her co-workers talking just outside her hospital room. If we could only reach her, one of them said passionately. If we could only make her understand how much we need her. The words did reach her, and with the forces of life and death hanging in the balance, they resurrected her will to live. In that moment of discouragement and wavering faith, the intensity of her colleague's plea reassured her and gave her courage to take up the struggle again. If we truly wish to live, if we have something to live for, then the will to live becomes a powerful force in combating illness. Within each of us there are two strong instinctual drives, the will to live and the desire to destroy ourselves. The powerful instinct to remain alive is bolstered by our desire to create, to discover and to accomplish. Doctors make obeisance to it when, in a crisis of illness, they say, we have done all we can, now it is up to the patient. Shunday qilib, matnning audiosi o'z nihoyasiga yetdi. Endi ushbu matnning tarjimasi va grammatik tahlili bilan to'xtalib o'tamiz. Avvalgi darslarda aytilgan grammatik qoidalar ushbu darsda takrorlanmaydi. Faqat yangi grammatik qoida bo'lsagina o'sha yerda to'xtalib o'tishimiz mumkin. The will to live, yashashga bo'lgan istak. O'z aslida to'liq so'zma-so'z tarjima qilsak, yashash uchun istak bo'ladi. A very old lady who had devoted her life to pioneer work in education once talked about the dangerous illness she had suffered in her middle years. Very, juda, old, qari, lady, xonim, devote, bag'ishlamoq, life, hayot, pioneer work, ilmiy izlanish, in education, ta'limda, once, bir gal, told, aytdi, about, haqida, dangerous, xavfli, illness, kasallik, suffer, aziyat chekmoq, in her middle years, bo'lsa, o'rta yoshlarda. Tarjimasiga e'tibor beramiz. Ta'limda ilmiy izlanish uchun hayotini bag'ishida etgan juda qari ayol o'rta yoshidan beri aziyat chekib kelayotgan xavfli kasalligi haqida aytdi. Ana endi tahliliga to'xtalarigan bo'lsak, tarjima birinchi qanday tarjima qilish kerak? Mana bu ladydan oldin, ladydan keyin who so'zi bor. Mana shu who ladydan keyin kelganligi uchun gan deb tarjima qilinadi. O'zbek tilida gap tuzilish qoidasiga kelsak, gan bilan bo'ladigan qism avval kelishi. Masalan deylik, yaxshi o'qiydigan bola. Bola oxirga keldi. Xuddi shuningdek, o'zbek tilida mana shu ladyni tarjima qilyapmiz, ladyni oxiriga qo'yishimiz kerak va mana shu gapni oxirida boshlab kelamiz. Ta'limda ilmiy izlanish uchun hayotini bag'ishida etgan qari bir ayol. Shunga qanday tarjima qilish? Undan keyin qari bir ayol ketdi va bilasiz, o'zbek tilida gap tuzilish sharti butunlay boshqacha va biz mana bu yerda boshlaymiz. Mana shu dangerous illnessdan keyin that degan so'z bor. Bu yerda tushib qolgan. Bo'lsa, bo'lmasa biz buni illnessdan keyin keladigan post modifikator deymiz. Shu sababdan bu qism birinchi tarjima qilinadi. O'rta yosh davridan, mana belgilab olyapti, o'rta yosh davridan beri aziyat chekib kelayotgan xavfli kasalligi. Nega illnessdan oldin dangerous tarjima qilindi? Birinchi qoidaga binoan post modifikator tarjima qilamiz. Agar nisbiy olmoshli bo'lsa, ana undan so'ng esa
premodifikator tərcümə qınar və axırda at etmə. Kəsəllik haqqada aytdı, told və fil ən sonuna gələr. Böləcək tərcümən xuddi mənə şu qaydalarga əməl qılıb tərcümə qılışı kirək. Bu səfərgi dərslərimizdən tərcümə qılışı üsulünü həm aytib etsək zarar qılmaydı. Hər qalay, qaydasiga keladigan bo'lsak, bu yerda aytishga arzigulik qoida yo'q. Faqat mana shu joyga e'tibor qarang. Illness kasallik, demak illness kasallik sanalar ekan, sifat bilan kelsa, dangerous illness artikl oldi. Chile hovering between life and death. In the twilight of half surrender, when she overheard two of her co-workers talking just outside her hospital room. Lay qo'ymoq, have noaniqlikda bo'lmoq, mubham holatda bo'lmoq, between and o'rtasida, life, hayot, death, o'lim, in the Twilight of Hal Sarandır degani, bu shunchaki bitta birikma, o'zbek tiliga yashaydi yo o'lish holati noaniqlikda bo'lsa, o'zbekcha birikma bor, sal qo'poldiroq, bir oyog'i yerda bo'lmoq, bir oyog'i go'rda bo'lmoq degan mazmuniga teng mana shu joy. Overheard, to'z tasarrufan eshitib qoldi, overheard tasarrufan eshitib qolmoq degani, co-workers ishchilarni just shundaqina outside tashqarida hospital shifoxona room xona u bir oyog'i yerda bir oyog'i go'rda bo'lib turgan holatdagi noaniqlik vaqti shifoxonadagi xonasining shundaqina tashqi qismida ishchilarini ikki ishchini gaplashayotganini tasodifan eshitib qoldi. Bu yerda qoida jihatdan yangi qoida mavjud emas. Mana bu yerga to'xtalarga bo'lsak, in the twilight of half surrender deya bu yerga keldi. Bu eganing ish harakat bajariladigan holati bildirilyapti. Ya'ni bir oyog'i yerda, bir oyog'i go'rda bu ravish holi bo'lib kelmoqda. Gapni so'ngiga ishlatishimiz ham mumkin, ya'ni life and deathni izohlab kelyapti qandayligini. I had to bu yerda qoida mavjud emas ekan. Ha, mana shu yerga diqqat qilamiz. Mana endi haqiqiy qoida keldi. Our here bilan talking. Nega bu fe'l ing oldi? Shu kabi savol paydo bo'lsa, o'qituvchi quyidagicha javob berish kerak. Ingliz tilida infinitiv va gerund mavzusi bor, agar bilsangiz, u ham bir dunyoli ancha mavzu, 2-3 kun o'tiladigan katta, juda katta mavzulardan biri. Shunda qoidasining eng so'nggi qismida bir qoida keltirilgan. Buni boshqa kitoblardan topib o'qishingiz mumkin yoki qaysidir kitoblarda bor bo'lishligi mumkin, aniq manbasini bilmayman. Lekin o'zim ishlatadigan grammatika qoidalarida bu qoida mavjud albatta. Qo'l yozma. Buni kitob shakli hozircha mavjud emas. Shuning uchun bu yerda og'zaki yuzaki aytib o'tib ketamiz, qaraymiz. Hear, listen, see kabi fe'llar bor, ya'ni his qilmoq, ko'rib qolmoq, tinglamoq, eshitib qolmoq kabi so'zlarga yaqin bo'lgan fe'llar bor. Mana shu fe'llardan keyin agar to'ldiruvchi kelsa, to'ldiruvchi nima bo'ladi? Somebody bo'ladi. Shundan keyin kelsa, ish harakatning vaqtiga qaraymiz. Agar ish harakatning bajarilish vaqti uzoq muddatli bo'lsa, biz fe'l ing shaklini ishlatamiz. Masalan, qanday bo'lishi mumkin? Monitorga diqqat qilaylik. I saw him. Men uni ko'rdim. Men uni nima qilayotganini ko'rdim. Aytaman, walking, sayr qilayotganini ko'rdim. Bu yerda ham xuddi shuningdek gaplashib turganini eshitib qolgan to'satdan va mana shu gaplashib turgani biroz
vaqt bo'lsa-da davom etadi. Ha, qisqa muddatli shirkat bo'lsa-chi deyishingiz mumkin. Buni kelgusi darslarda nasib qilsa aytarmiz. Yoki bir izlab ko'ring, manbalarni qidirib ko'ring. Topa olmasangiz, Telegram orqali murojaat qilsangiz, o'sha joyni aytib tushuntirib berishi mumkin. Hozir bu yerda payt emas, faqat mana shu Tolkienga kelish sababi avval herdan keyin to'ldiruvchi keladigan bo'lsa va shirkat uzoq muddatli bajariladigan bo'lsa, bu kabi fe'llardan keyin fe'l ayinchi olgan fe'l keladi. Shirkatning uzoq muddatli ekanligini bildirishlik maqsadida. Keyingisi davom etamiz. If we could only reach her, one of them said passionately. If agar we biz could qila olardi, only faqat reach yetishmoq. One of them ularning biri said dedi passionately achinib. Buni birinchi ko'rgan odam agar biz unga yetisha olsak dedi ularning biri achinib deb tarjima qilgan. Aslida esa boshqacha. Qani edi biz unga faqatgina yetisha olsak dedi ularning biri achinib. Shuna qoidasiga e'tibor qilamiz. Ingliz tilida ega plus could yoki would. Bitta joy qolib ketdi-ku. If la qism qolib ketdi. If ega bo'lsa, if ega could would feel qolibi ingliz tilida hozirgi zamonda bo'ladigan ish-harakatni yoki hozirgi zamonda yo'q bo'lgan ish-harakatga nisbatan nimanidir niyat qilish ma'nosida keladi. Masalan deylik, meni mashinam yo'q va men mashina sotib olishni xohlayman. Aytaman. If I could buy a car. Qani edi mashina sotib olsam. Bu yerda mana bu ifga e'tibor berilikda, agar say edi, if I go, agar borsam edi. Bu yerda if o'zini agar degan ma'nosini yo'qotyapti-yu, mana shu if could bilan birlashib qani edi ma'nosi o'zgarib, lekin say degan so'z tarjimada qoladi. Qani edi mashina sotib olsam. Yoki if you could work hard. Qani edi sen qattiq ishlasang va bu yerda ham orzu bildirilyapti. Qani edi biz unga faqatgina yetisha olsak. Va keyingi qoliplar ham xuddi shunday ketadi. If we could only make her understand how much we need her. Make feel orttirma nisbatni hosil qiluvchi fe'l, make'dan keyin kishini bildiruvchi to'ldiruvchi kelsa, undan keyin kelajak so'z fe'l bir shaklda bo'ladi va bu orttirma nisbatni bildiradi. Make her understand degan unga tushuntirmoq degan ma'noda tarjima qilinadi. Endi how much qancha degani qolgani tanish. Qani edi? U bizga qanchalik kerak ekanligini unga tushuntira olsak. Tushuniga tarjimasiga. Qani edi? Biz yo'q, u bizga qanchalik kerak ekanligini tushuntira olsak. Bu ham xuddi shu qolipda yozilyapti. Tushuntira olsak, orttirma nisbat. Esda saqlab qolamiz yoki aytib o'tib ketamiz mayli. Oldingiz darslarda aytganman yoki yo'q bilmadim. Ingliz tilida have, get va make fe'llari bor. Bulardan so'ng somebody kelsa, aslida fe'l bir bo'lishi kerak. Biroq have bilan fe'l bir, get bilan kelganda to fe'l bir bo'ladi. Make bilan kelganda ham fe'l bir. Buni o'zbek tilidagi orttirma nisbatga to'g'ri keladi holati. Masalan, qildirtirmoq, yozdirtirmoq aytsam, I have sun right desam,
Men senga yozdiraman. Yozaman emas, yozdiraman. Yoki I get Husan to write. I make Husan to write. Tushundingmi? Davom etamiz. The words did reach her and with the force of life and these hang in the balance, they resurrect her will to live. The words, sözler, reach it, bilmak, force, kuch, hanging in the balance, ikki ihtimalda bulmak, they, ular, resurrected. Tiklamoq, resurrecting tiklamoq, will xohish. Sözler unga yetib keldi. Boshdan aytamiz, bu yerda with the forces of life degan qism bor ekan. O'lim va hayot o'rtasidagi noaniqlikda turgan vaqtda kuch bilan so'zlar unga yetib keldi. Ular uning yashashga bo'lgan istagini qayta tiklashdi. And that moment of discouragement and wavering faith, the intensity of her colleague's plea reassured her, gave her courage to take up the struggle again. Bundan keyingi matnda davomini faqat tarjima qismi, so'zlar qismiga to'xtalamiz. Qoida chiqsa o'zim aytib ketaman. Hozircha to'xtalish shart emas. And that moment, o'sha vaqtda discouragement, qanday ko'nglida sovishlik, hafsalasi pir bo'lishlik, rag'batini yo'qotishlik degani, wavering, qo'l siltash, faith, ishonch. Qo'l siltangan ishonch bo'lsa, o'zbekchada qandaydir biror narsaga qo'l siltangan ishonch, menimcha umidsizlik deb tarjima qilamiz. Intensity kuchlilik, zo'rayish, colleague hamkasb, plea iltijo, reassure tinchlantirmoq, her uni, give berdi, take up muntazam bajarmoq, struggle kurash, again yoki sarflamoq, take up sarflamoq degan yoki muntazam bajarmoq. Ishonchsizlik va hafsalasizlik vaqtida hamkasbining iltijosining kuchi uni tinchlantirdi va unga yana qayta kurashib vaqtini sarf etishlik rag'batini berdi. Yoki kurashib yana qayta kurashib vaqt sarflashlik courage. Shu ilhomlantirish rag'batini berdi deb tarjima qilsak to'g'riroq bo'ladi. Give her courage degani unga jasorat bermoq, shunday ma'noda ketmoqda. If we truly wish to live, if we have something to live for, then the will to live becomes a powerful force in combating illness. If agar we best truly to'g'ri wish istak, live yashamoq, have bor bo'lmoq, something nimadir, live yashamoq, will istak, become bo'lmoq, powerful kuchli force, kuch combating kurashish illness kasallik. Agar biz yashash uchun to'g'ri orzu qilsak, agar biz yashash uchun nimamizdir bo'lsa, so'ng kasallikka kurashishda yashashga bo'lgan istak kuchli kuchga aylanadi. Yoki kuchli kuch demasdan nima deyish mumkin? Hayolga kelmadi. Kuchli kuch bo'la qolsin. Kuchli xohish yoki kuchli istakka aylanadi deb turaylik. Mazmun jihatdan shunday. Within each of us, there are two strong instinctual drives, the will to live and the desire to destroy ourselves. Within ichida, each of us, har birimizning each of us, har birimiz two, ikki strong kuchli instinctual o'zbek tiliga tarjima qilinmaydi, ya'ni instinct otadan onadan o'tadigan yoki insonda doimiy bo'ladigan holat instinct deyiladi. Buni mediklardan so'rab ko'rish kerak albatta. Drive motiv, desire orzu, destroy vayron qilmoq.
Har birimizin içimizde iki güçlü instinkt, dual motiv var. Yaşışke bo'lgan istek ve özümüzde har bo'lishga qilgan güçlü arzumuz. Yani bundan nima demoqchi? İnsonda ikkita narsa bor, biri yaşışke bo'lgan xohish ve özünü har qilishga bo'lgan xohish bo'ladi. Mazmunida kelmoqda. The powerful instinct to remain alive is bolstered by our desire to create, to discover, and to accomplish. Powerful, güçlü, instinct, remain, kalmak, alive, trick, bolster, kömek vermek, desire, arzu, create, yaratmak, discover, kaşf kalmak, accomplish, becermek. Accomplish, nihayet yetmek, becermek. Beceriş için, kaşf kılış için, yaratış için, arzumuz orqali tirik qolishga bo'lgan kuchli instinkt qo'llab-quvvatlanadi. Doctors make obeisance to it when in a crisis of illness they say we have done all we can. Now it's up to the patient. Doctors, shifokor make obeisance hurmat qozonmoq when qachonki crisis of illness kasallikning eng og'ir holati they say ular aytadi. We have done, biz qildik, all barchani, we can, qila olgan. It's up to the patient degan bemorga bog'liq. Shifokorlar kasallikning og'ir holatida holati payti obro' hurmat qozonishadi va ular deyishadi, biz qo'limizdan kelgan barcha ishni qildik, endi hammasi bemorga bog'liq. Shunday qilib, bugungi matn o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, kanaliga obuna bo'lishni va kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki notifikatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Va ushbu darsliklarni ushbu kitob asosida dars qiladigan safdoshlaringizga, do'st birodarlaringizga yoki tanishlaringizga taklif qilishingizni so'rab qolgan bo'lardim. Kelgusi derslerde görüşünce hayır, itibarınız için rahmet.